Assalomu alaykum. Elektromobil so'ragan obunachilarimizga Honda elektromobil. Yili necha akajon buni? 19 dekabr. 19 dekabr. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraskasi rodnoy. Rodnoy kraska. Mana salon qismi. Salonni ko'rsatamiz. Mana salon qismi. İdeal halatta kojinli pulunu kanca de yapsak acan? 39.000 de yaptılar agan. Prabiki 33.000. Telefon numara izleyin agan. 90'lı 960 67 00. Telefon qilasizlar, mana aka. Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Bugun Toshkent shahri Sergeli mashina bozorini syomka qildik. Like, kommentariya yozinglar, like bosinglar, podpiska bo'linglar. Honda Elantra mashinamiz. Kraska akajon? Radnoy kraska. 2021. 2021 yili. 35 ming yurgan. Puli 26 ming. Puli 26 ming. Maşine ideal halatte, normali. Mana balonları. Açıldı mı kız? Mana iç salonları. Mana. Telefon numaraları 98'lik 707 77 71 78. Telefon qilaverasizlar. Mana Captiva tur so'raganlarga, obunachilarimizga. Mana yili necha akajon? Yili 18. Kraskasi? Kraskasi rodnoy. Mana balonları mana. Mana holati normalli. Qancha yurgan akajon? 13 ming yurgan ekan. Mana salon qismi. Qancha deyapsiz akajon? 28.5 ming deyapti ekanlar. Kami bor, kelishtirib beradi. Telefon nomeringizni ayting akajon. 90'lik 453 92 92 92. Telefon qilaverasizlar obunachilar. Malibu so'ragan obunachilarimizga. Yili necha akajon? 20. Yili 20. Kraskasi? Toza. Kraskasi rodnoy. Balonlari normalli. Holati normalli. Mana salon qismi. Mana Malibu so'ragan obunachilarimizga. Akajon qancha yurgan? 1.5 ming kilometr. 1.5 ming yurgan ekan. Qancha deyapti akajon? 27.5 ming deyapti ekan. Nomeringizni ayting akajon. 91lik 537 37 38 99. Telefon qilaverasizlar. Mana mashina normal. Obunachilarimizga, Gentra so'ragan obunachilarimizga. Mana Toshkent. Mana kraskasi qanaqa akajon? Rodnoy kraska. Qancha yurgan akajon? 28 ming yurgan ekan. Mana holati normalli. Benzin ekan mana. Balonları
Mana salon kısmı. Mana. Kaç deyip sakacan? 13.800. 13.800 deyip deykenler. Ne umeriz deyken? 99. 198. 72. 72. Telefon kıl orası ne? Kobold soragan obunacılarımızga. Yılı ne çakacan bunu? 21 agen. Ben sakadiskele koyulgen. Kraskas bor mu akajon? Kraskas radnoy kraska ekan. Mana holat normal. Kraskas toza. Benzindami akajon? 42 ming yurgan ekan. Probiga. Mana salonni holati. Salon normal. Nomeringiz ayting akajon. 99 lik 023 83 95. Telefon qilaverasizlar. Sevichga. Narx qancha akajon? 13300 kelishamiz. 13300 deyapti ekanlar, kelishtirib beray ekan. Mana. Next 3 so'ragan obunachilarimizga. Mana chokka svet. Yili necha akajon? 17. 17 yılı kraskası. Kraskası 30%. 30% egin kraskası. Maşine normalli. Banken bol oradı. Banken bol oradı. Prabiye kaç ege? 177 miyim prabiye bana? İçleri. Normalli. Mana ge. Mana balonları. Yine ne çıkışı? Kaça deyip sakacan? Kaçı? 9600. 9600 de yaptı ikenler. Telefon numarı izleti var ya kacan. Bana telefon numarları. 90 turlu 673 78 88. Telefon kılı orasla. Yaşı bulanmın nasıl? Damaz sonraki abone açılığımız ya. Bana Toshkent numar. Kraskas bana peki? Kraskas radnoy. 2021. Yılı 2021. Gaz mı akacan? Gaz. Benzin. Gaz benzin. Ana. Ana metanı var eken. Kança? 115 bin yürgen eken. Ana. Halat ideal halatta. Ana. Maşın normalli halatta turibdi. Mana. Qancha deyapsiz akajon? 8800 kelishamiz. 8800 deyaptilar. Telefon qilasizlar, kelishtirib beradi. Telefon nomeringizni ayting. 95 lik. 844. 83. 83. 93. Telefon qilaverasizlar. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga oq svetda. Yili necha akajon? 2022. Mashina ideal holatda. Balonlar. Kraskasi qanaqa akajon? Toza, radnoy kraska. Mana ichkari salonlari. Qancha yurgan akajon? 10 ming yurgan ekan. Qancha deyapsiz?
12600 deyapti ekanlar. Kelishtirib beradi. Nomeringizni ayting akajon. 90-lik 956. 59-49. Telefon qilaverasizlar obunachilar. Sizlarga obunachilarimizga Nexus 3 so'raganlarga oq svet. Laminat bo'lgan. Laminat bo'lgan ekan. Yili nechchi tog'ajon buni? 19 oxiri. Gaz baloni bor. Gaz baloni bor ekan. Qancha yurgan? 71. 71 ming yurgan ekan. Mashina normalli. Kraskasi bormi tog'ajon? Kraskasi radnoy kraska. Mana ichkari holati, ideal holatda monitorlar, ekologni. Assalomu alaykum. Mashina normalli holatda, ideal. Mana orqa tomonlari. Отличный, отличный. Telefon qilaverasizlar, nomeringizni ayting tog'ajon. 90-lik 112 01 44. Telefon qilaverasizlar. Damas so'ragan obunachilarimizga. Yili nechchi akajon? Yili nechchi akajon? 19. Yili 19. Mana. Holati normal. Kraskasi kraskasi toza. Radnoy kraska. Qancha deyapsiz akajon? 8.5 deyapti ekanlar, kelishtirib beray ekan. Nomerlaringizni ayting. 90-lik 880 93 28 telefon qilaverasizlar. Mashina ideal holatda, normalli. Mana, pravigi 11 ming ekan. 11 ming yurgan. Holati normalli. Matiz so'ragan obunachilarimizga. Holati normalli. Yili nechchi aka? 2007. Kraskasi bormi? Kraskasi toza ekan. Mana. Mana chexol polik qilinmagan. Ichi normalli turibdi. Qancha yurgan aka? 130 ming yurgan ekan. 114 ming yurgan ekan. Narx qancha deyapsiz akajon? 5000 so'radi. 5000 so'raganlar bor ekan. Nomeringiz aytoring. 90-lik 041 0011. Telefon qilaverasizlar. Bugun Matiz so'raganlarga managa qaymoq svet. Gazi bor. Balonlari yaxshi, normalli. Poligi yo'q ekan, chexollari yo'q. Mana. Yili 15, gazi bor. Probigi 25 ming. Pulu 5500, mana nomerlari 93'lik 518 31 38. Matiz so'ragan obunachilarimizga. Yili nechchi aka? 2013. 2013. Kraskasi yo'q, ha? Tozami? Kirloda bor ekan ozgina. 258 ming yurgan. 258 ming yurgan. Mana. Mashina normalli. Mana chexollari bor. Poligi yo'q ekan. Ichlari normalli. Mana nomerlari 98'lik 309 9707.
Narxi 4700. Telefon qilib o'rasizlar. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga yana. Yili necha akajon buni? 2010. Kraskasi. Kichkina petno bor. Ozgina petnosi bor ekan. Qayerda akajon? Mana bunday favorit joyda. Favorit joyda petnachasi bor ekan ozgina. Boshqa joyi radnoy ekan. Benzinda yurganmi, gazmi? Benzinda. Managa 135 ming falon. 135 ming yurgan ekan. Qancha deyapsiz? Buni 4.5 dan tushib beramiz, kelishtiramiz. 4.5 dan kelishtirib ber ekan akajonimiz. Telefon qilaverasizlar. Telefonimiz 90lik. 90lik 090 090 22 22. 22 22. Telefon qilaverasizlar. Mana. Mashin ideal holatda, normalni turibdi. Tur bolon yangi turibdi. Mana. Radnoy chexol poli yo'q. Normalli, sostaniyasi normalli. Matiz so'ragan obunachilarimizga. Matiz so'ragan obunachilarimizga mana. Kraskasi bormi akajon? Radnoy. Radnoy kraska. Mashina normalli holatda. Mashina benzinda. Yili necha ekan? 12. Yili 12. Qancha deyapti akajon? 5.5 dan tushib beradi. 5.5 deyapti, kelishtirib ber ekan. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 090 22 22. Telefon qilaverasizlar. 22 22 22 22. Ha, bo'ldi. Telefon qilaverasizlar obunachilar. Mana chexollar bor. Polik qilinmagan ekan. Mana ichi normalli. Telefon qilaverasizlar.